bir keskin tushib ketadi deb odamlar nimagadir ham vohmaga tushyapti. Keling ko'rib chiqamiz. Qisqa muddatda dollar tushishi mumkin, chunki AQShda protsent stavkalarini tushirilishi kutilyapti. Bu degani investorlarni dollarga bo'lgan qiziqishi pasayadi. Lekin qolgan davlatlarda ham protsent stavkalari tushsa, unda qolgan valyutalar ham tushadi. Bundan tashqari, dunyoda noaniqlik kriz paytlarida valyutalardan dollar eng xavfsiz hisoblanadi. Xuddi aktiv sinflardan oltin eng xavfsiz hisoblangandek. Bugungi kunda esa bir nechta urush, AQShda saylov va dunyoda ko'p iqtisodiy muammolar bor. Bu bilan birga aksariyat davlatlar o'z rezervlarini AQSh dollarida saqlaydi. Shunga dollarni keskin tushib ketishiga asos yo'q. Lekin doim etaman diversifikatsiya qilish kerak. Ya'ni pullaringizni hammasini faqatgina bitta dollarda emas, balki bir qismini shvetsarskiy frankda, bir qismini yevroda, bir qismini yaponskiy yenda saqlasangiz bo'ladi. Bundan tashqari, hozir oltin juda ham yaxshi investitsiya, chunki Xitoyda, Yevropada, Amerikada iqtisodiy muammolar bo'yapti va kriz kutilmoqda. Do'stlar, bu ma'lumotni juda diqqat bilan eshitinglar. Shu tanishlaringiz o'zbekistonlik, tojikistonlik, qirg'izistonlik kuryer, taksistlar bo'lsa, ularga bu videoni yuboringlar. Hozir shunaqa bir informatsiya bor, shu xalqaro terroristik idoralar aynan bizning shu vatandoshlarimizni kuryer sifatida har xil noto'g'ri harakatlar uchun ishlatishadi. Men to'g'ri tushungan bo'lsanglar, shu uchun agarda sizlarga shu kuryerlarga, taksistlarga aeroport, vokzal, boshqa katta ommaviy joylarga bir qandaydir posilkani olib borish kerak desa, juda ham ogoh bo'linglar. Bu posilkada nimaligini tekshiringlar. Chunki hozir vaziyatni ko'rib turibsizlar. Bugun mana hamma ko'rdi vaziyatni. Buni kim qiladi? Birinchi bo'lib shu Rossiyada xalqlar orasida shu do'stlikka zarar ko'rsatish uchun. Shunga biz tayyor bo'lishimiz kerak. Bu videoni tarqatinglar yaqinlaringizga.